Damasga qiziqqanlar bo'lsa, Damasni holati yaxshi. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan? 2009. 9 yurganichi? Yurgani 513 ming. 513 ming. 2009. Qiziqqanlar bo'lsa, mashina holati zo'r. Kraskalari bor, aka? Kraskasi bitta крыло sida bor, u ham bitta, aka, boshqa. Boshqa joyda yo'q, tozami? Omma gap, 2009-yil, mana meshet xolos ekan. Qolgan joyi toza deyapti akamiz. Omma qoyil. Toza Damas minaman deganlar bo'lsa, pul arzonroq. Nech pul deyapsiz, aka? 3400 dan tushib beramiz. Tirikchilikmi? Nomeringizni yozsam bo'ladimi? Bo'ladi. Nechilik? 90lik. 90lik. 833. 833. 85 50. 85 50. Aka, tirikchilik bo'lsa, oxiri nech pul bilan foyda chiqadi? 2900 ga beraveramiz. 2900 ga beraveramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilaversa, 90lik 833 85 50.